velosiped tovushli ishora moslamasi bilan jihozlangan va tormoz tizimi soz bo'lishi zarur sutkaning qorong'i vaqtda va yetarlicha ko'rinmaslik sharoitida harakatlanish uchun velosipedning old tomoniga oq rangli nur qaytargich yoki chiroq orqa tomoniga qizil rangli nur qaytargich yoki chiroq yon tomonlarga esa zarg'aldoq yoki qizil rangli nur qaytargich o'rnatilishi kerak velosiped yo'lkasi bo'lmagan holda yo'lning qatnov qismida harakatlanayotgan velosipedchilar sutkaning qorong'i vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda nur qaytargichli kamzulda yoki nur qaytaruvchi elementli parchalari bo'lgan ust kiyimda bo'lishi shart